insanlar bana şu maddohlikni kasb qolishadi dedi. Undan keyingi zarari maddohlik qilishga o'rganib qolgan odam bu yo'lda yolg'onlarga qo'l uradi. Va ulardan ilhomlanib boshliq mana shunga qo'l uradi. Firavniya firavn qilgan uni atrofidagi muti va maddoh xalq bo'ladi. Mana bunday paytda bizlarga bosh qosh bo'lib turgan muhtaram yurtboshimiz ularga o'zing kuch quvvat berding. Bu go'zal islohotlarda bosh qosh bo'lgan muhtaram yurtboshimizni tani jonlarini sog' qilgin, umr jonlarini uzoq qilgin. Xalqimizni rizosi uchun qilayotgan xizmatlardan Parvardigor faqat rozi bo'lgin. Yurtboshimizdan Alloh rozi bo'lsin. Ve dünyaya gelişlerine hem sebep bugün ata-anılarda Allah razı olsun. Hammalarımız dualar kılıyor. İtikad bilen hizmet kılıyorken, muhterem prezidentimizin ütüp etken mihriban ata-anıları, baba mamaları, baba kalan mama kalanları. Yurtbaşımızın özünü selamet kılıyor. İlahım halkını tinçliğe, faravalliği yolda alıp bariyatken işlerine özünü mededkar bölge. Ütüp etken ata-anılarını özünü rahmet kılıyor. Parvardigor, muhtaram prezidentimiz, prezidentimizning atrofidagi administratsiya, uning rahbarlari, barcha maslahatchilar, ularning qo'llarida ishlab turgan ukalarimiz, akalarimiz, o'g'il-qizlarimiz. Mana bunday vaqtda muhtaram prezidentimizning atrofida, yurtboshimizning atrofida jips bo'lib, qo'lni qo'lga berib, gapni bir joydan chiqarib harakat qilsak, oldimizga qo'ygan katta-katta maqsadlarimizga, niyatlarimizga erishamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Maddohlik bo'g'izlamoqdir. Ya'ni bo'g'izlab o'ldirish degani. Ba'zi asarlarda bu gapni Umar roziyallohu anhu ga tegishli deyishadi. U kishi aytganmi, aytmaganmi nima bo'lishidan qat'iy nazar, buni ma'nosi to'g'ri. Chunki maddohlik insonni aynitadi. Uni zulm qilishga, vahshiy bo'lishiga sababchi bo'ladi. Maqtash mumkin bo'lgan o'rinlar ham bor. O'zi buni maddohlik ham deb bo'lmaydi. Chunki maddohlik asosan manfaatlar to'qnashadigan joyda bo'ladi. Kuchli kuchsizni maqtasa bo'ladi yoki ustoz shogirdini ilmga qiziqtirish uchun maqtasa bo'ladi. Lekin maddohlik bilan shukrni ham o'rtasida katta farq bor. Masalan, yaxshilik qilgan odamga rahmat, jazokalloh xayr, Alloh rozi bo'lsin, Alloh qabul qilsin. Sizi ezgu işlerge muvaffak kılgan Allah'a hamdlar bolsan dese bu teşekkür bildiriş. Lekin rahmet, yaxşiyam siz borsiz, siz bu umaganizde ahvalimiz nima keçerdi, bu oldu. Endi bu yog'i maddohlik. Şunun için teşekkür bilen maddohlikning ortasını farkıya borib olish kerak. Maddohlikning hatarları birinci orunda maddohni o'ziga bu kasbga aylanib qolish mümkün. Kimdir maddoh jurnalist bo'ladi. Kimdir shoiri bo'lsa, ana shu maddohlikning orqasidan maddoh shoirga aylanadi. Shunga o'xshab ketaveradi. Insonlar mana shu maddohlikni kasb qolishadi-da, oxir mana shuni orqasidan non yeydigan bo'lib olishadi. Undan keyingi zarari maddohlik qilishga o'rganib qolgan odam bu yo'lda yolg'onlarga qo'l uradi. Va natijada Allohning huzurida kazzob deb yozib qo'yiladi. Yana maddoh odam hojasini yomon ishlardan ham hikmat izlayveradigan bo'ladi. Natijada uni zulmiga ham sherik bo'lib qoladi. Maslahatchilar rahbariga bu o'rinda bu ishingiz noto'g'ri, bu qaroringiz noto'g'ri deysa, maddohlar bu ish foydali, xalqni manfaatini ko'zlab qilinyapti deb maddohlik qilishadi. Va ulardan ilhomlanib boshliq mana shunga qo'l uradi. Masalan, AES qurilishini oladigan bo'lsak, maddohlar bu ishda ko'pgina hikmatlarni top bersa, bu yoqdagi to'g'ri maslahat beradigan odamlar bu ish xatarli. Buni xatarligidan Germaniya ham bu yil eng oxiriga AES'dan voz kechdi deydi. Va mana shu narsa kelgusida amalga oshadigan bo'lsa va bundan bir xatarlar kelib chiqadigan bo'lsa va mana shu talofatlar, mana shu halokatlar mana shu maddohlarni evaziga bo'lgan bo'ladi. Chunki uni xatarligini aytishgan edi. Lekin uni xatarligini aytgan insonlarni gaplari, maslahatlari maddohlarni shovqin suronini ostida eshitilmay qolgandi. Endi maddohlikni maqtalayotgan odamga zarari. Inson nafsi maqtovni yaxshi ko'radi. Bora-bora yaxshi ko'rgan narsasi mahbubiga aylanadi. Mahbubini qo'ldan chiqargisi kelmaydi. Ya'ni maddohlarni qo'ldan chiqarmaslik uchun insonlarni o'ziga jalb qilish uchun qo'ldan kelmagan ishlarga ham jur'at qiladi.
Natijada ko'p xatolar qiladi va o'ziga ziyon qiladi, atrofidagi insonlarga esa zulm qiladi. Undan keyin maqtalayotgan odamga kibr kirib qoladi. Tanqidni ko'tara olmaydigan bo'lib qoladi. Faqat maqtov eshitib o'rgandan keyin shunga o'rganib qoladi. Uni fikrini ma'qullamaganlarni yo'q qilish tipiga tushib qoladi. Agar hamma bir bo'lim norozilik bildiradigan bo'lsa, hammani o'ldirish qo'lidan kelmaydi. Lekin haqni yuziga aytgan odam shuncha maddohlarning oldida ko'ziga xunuk ko'rinadi. Keyin uni ovozini o'chirish uchun uni yo'q qiladi yoki butkul ovozini o'chirish uchun qo'lidan kelgan hamma chorani ishga soladi. Maqtalayotgan odam o'zini eng afzal odamman deb o'ylab qoladi. Faqat o'ziga itoat etishga, bora-bora odamlarning o'ziga sig'inishiga erishmoqchi bo'ladi. Fir'avniya fir'avn qilgan uni atrofidagi muti va maddoh xalq bo'ladi. Shuni unutmang. Hamma qarorlarni olqishlayvergandan keyin oxir o'zini o'zi ilohman deb o'ylab qoldi. Menga sig'ininglar deb sig'inishga buyurdi. Maqtalayotgan odam amal qilishdan to'xtab qoladi. Abu Bakrdan rivoyat qilingan hadisda bir kishi bir kishini maqtadida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga "Sho'ring qurigur, do'stingni bo'ynini uzding-ku" dedilar. Yana boshqa Abu Musodan rivoyat qilingan hadisda "Do'stingni belini sindirding-ku" deb aytadilar. Bu degani uni amal qilishdan to'xtatdin, uni maqtab yubording. Bo'ldi endi u amal qilmasam ham men odamlarga yoqaman ekan deb o'ylab qoladi degan ma'nolar kelib chiqadi. Undan keyingi xatari Allohdan ajr umid qilish bilan insonlardan olqish olishni o'rtasida arosatda qoladi. Alloh uchun amal qilmay qo'yadi. Har bir ishida odamlardan olqish olishga harakat qiladi. O'zi xolis qolganda bo'lsa, biror ishni xolis qilmaydigan bo'ladi. Eng qizig'i shundaki, maddohlar madh etgani bilan farishtalar uni amal daftariga shu yaxshilikni qildi deb yozib qo'ymaydi hech qachon. Bu narsaga erisha olmaydi. Shunday ekan, qilinmagan narsani qildi deb maqtash bilan hech kimni alda olmaydi. Endi maddohlikni jamiyatga keltiradigan zarari. Maddohlar sabab o'zini boshqalardan afzal deb ko'rishga o'rganib qoladi. Rahbarlikdan ham voz kechmaydigan bo'lib qoladi. Shu maqsad yo'lida shu mansabdorlikni kursini bermaslik uchun hamma qo'lidan imkoniyatlarini ishga soladigan bo'ladi va o'zidan boshqa odamni mana shu mansabga keltirmaslikka harakat qiladi. Chunki u maqtalayotgandan shu joyga faqatgina men munosibman deb o'ylab qolgan bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu borada kim munosib insonni boshliq qilmay, nomunosib insonni boshliq qilsa, Allohga, uning rasuliga va musulmonlar jamoasiga xiyonat qilibdi dedilar. Demak, kim bo'lsa ham boshliq bo'lib olsa bo'ldi. Bu yog'iga uni qo'llab-quvvatlab turadigan maddohlar bor. Unga hamma imkoniyatlar eshiklar ochiladi. Natijada boshliqlikka fosiq u fojiram kelaveradigan bo'lib qoladi. Buroyda radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Fosiq odamni sayyidimiz demanglar. Agar u sizlarga sayyid bo'lsa, Robbingizni g'azablantirgan bo'lasizlar" dedilar. Naqadar og'ir so'zlar. Banda shunday: yo Robbisini tanlab insonlarning g'azabiga duchor bo'ladi, yo fosiqlarni tanlab Robbisini g'azabiga duchor bo'ladi. Maddohlar ham mana shu xatarlarni yaxshilab bilib, fikr qilib, yo bu ishlardan qaysin, yo odamlar ularni bu yo'ldan qaytarsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam maddohlarni yuziga tuproq sepinglar deb buyurdilar. Ularni bu yo'ldan qanday qilib bo'lsa ham qaytaringlar dedilar. Demak, uzoq yaqindagi inson maddohlarni qanday bo'lmasin, uni bu maddohlikdan qaytarish kerak. Yoki aytib, yoki tushuntirib, yoki qo'li bilan yoki so'zi bilan buni zararlarini unga tushuntirish kerak. Maddohlik haqida bo'lib o'tgan bir voqeani aytib beraman. Bir kuni Amir Bashir ash-Shihobiy xizmatkoriga baqlajon yegim kelyapti dedi. Xizmatkori bo'lsa, Alloh baqlajonni yorlaqasin. U yeguliklarni to'rasi, yog'siz go'sht, qiltaloqsiz baliq, qaynatib, qovurib yoki dimlab yesiz ham bo'ladi dedi. Shunda Amir: "Lekin avval yeganimda oshqozonimni og'ritgandi" dedi. Xizmatkor bo'lsa yana maddohlik qilib: "Qurib ketsin bu la'nati baqlajon. Iste'moli noxush, hazmi ham og'ir, bemaza, qop-qora ko'rimsiz narsa" dedi. Shunda Amir: "Ey yaramas, bir ovqatni bir vaqtni o'zida ham maqtab, ham yomonlasa bo'lar ekanmi? Hozirgina og'zing ko'pirtirib maqtayotganding-ku" dedi. Xizmatkor bo'lsa: "Hojam, men Amirning xizmatchisiman, baqlajonniki emas.
Agar Amerga muvofiq bo'lsa, maqtayveraman. Bordi-yu, nomaqbul bo'lsa, yomonlayman-da u yuzi qaroni deydi. Demak, maddohlar shunday sifatda ekan. Uni hojasiga yoqqan narsani ko'pirtirib, yoqmagan narsani ham ko'pirtirib gapiradigan bo'ladi. Va insonlarni tabiati, insonlarni mijozi buzilishiga sababchi bo'lishadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bo'ldimi? O'zi maddohli er xotinni o'rtasida yarashadi-da. Chunki er xotinini sen chiroylisan, sen mehribonsan, sen dastyorsan deb maqtaversa, maddohli qilaversa, xotin ham shunaqa chiroyli bo'lishga, yana ham mehribon bo'lishga, yana ham dastyor bo'lishga harakat qilib qoladi. Xotin ham xuddi shunaqada, erini maqtaversa, men sizdan hech kimdan ko'rmagan yaxshiligimni ko'rdim. Hech kim qilmagan yaxshilikni qildingiz, juda bir saxiy odamsiz deb desa bo'ldi. Er yana ham saxiy bo'lishga, yana ham yaxshi bo'lishga harakat qiladi. Shuning uchun har qancha maddohlik bo'lsa, er xotinning o'rtasida yarashaveradi. O'sha yo'q narsani gapirsa ham, chunki o'sha narsani bor qilishga harakat qiladi odam shuning orqasida. Shuning uchun bir maddohlikda bir g'alati bir ajoyib bir his tuyg'u bor-da. Insonni bu narsa endi xunuk bo'lsa ham borib er xotin bo'lib qolishiga shunaqa bir sabab bo'lib qolishi mumkin-da. Shuning uchun maddohlikdan saqlantiriladi, maddohlikdan ogohlantiriladi. Subhanalloh. Odamlar bilishgan edi bu narsani. Ajib.